Alaykum, sizlar bilan bugun men yana bir bora Nether King va bugungi videomizda biza 99 Night in the Forest o'yinida birgalikda Evelina va Ender King survival qilamiz. Ma bachalar bizga kerak yo'q. Hi deyapti. Nima hi hi. Salom. Qanaqa o'yinni ichida Salom. shuni aytdingizmi? Roblox'dagini? Salomlashing. Say hello. Say hello, Evelina. Ha, bo'l. Hello. Bola, let's go. 5 kishilik qilib ochaman, keling, keling ey. Let's go. Evelina. Hey, ketdi. Okay. Evelina. Bo'ldi. Evelina kirdi. Ha, Evelina ingliz, Enderkin o'zbek, shu sababli Evelinaga inglizcha yozishga majburman. Nima, men bilan boshqalar ham kirib ketdi. Shunga tushunmayapman. Men chetga olib qo'yay. Bu safar umid qilamanki, bu safar cheat ishlatmayman. Cheat kuchaytirishga harakat qilaman. Bunga ishonch yo'q. Да, lekin bunga ishonch yo'q, lekin cheat ishlatib ham qo'yishim mumkin. Aniq emas. Umid qilamanki, video kam qirqilgan bo'ladi. Arman kim bo'ldi? Men qayerdan bilay? Bo'ldi. O'yin boshlandi. Bu safar cheat ishlatmasdan men cheat ishlatadigan chetga olib qo'yaman va Evelina даже o'yin boshida nima bor? Mazzami? Qani daraxt chopamiz, takans daraxt chopamiz. Cheat ishlatmaymiz bu safar. Ishonch yo'q, lekin cheat ishlatib qo'yishim mumkin, kilavrat ishlatishim mumkin. Qancha yaproq. Ishlatmaganim yaxshi. Sabab ishlatsam bu videoni YouTube'ga joylagach, nimam banga kirib ketishi mumkin. YouTube kanalim ham, даже Roblox akkauntim ham banga kirib ketishi mumkin. Men esa buni xohlamayman har holda. Juda xohlaysiz. Man neto'da shu. Bu to'rtta ko'rsatyapti, lekin ha, bug bo'lib qolibdi. Nima deydi? Evelina nima deyapti? Okey deydi. Kimdir unga nima degan manimcha. Mana biz dakans nima tashlaymiz? Va bir dona xarita yasab qo'yamiz. Qotmasda ochil. Ana mana mashina bir qulayroq. Evelinaga o'yin boshida avtomatik bolg'a ham beradi. Unga shu yurmazda nimadir xato qo'yib yuborsa, buzib ola oladi qayta. Ikkita Evelina ekan debman-e. Xotma. O, ovqat buni olib olish kerak. Sorry, no, I need it. Evet. I need it. Ay. Короче, tupurganskiy. Ingliz tiliga tushunmayman. Har vaqtdan bir uni gaplarini tarjima qilish uchun translator foydalanishim mumkin. Lekin ingliz tiliga tushunmayman. Qotma. I can't do it. Nima degan u? Oh, bandage topdim. Fantom bo'lganda yaxshi bo'lardi. Uni gaplarini o'qib berardim, u esa menga nima qilib berardi? Tarjima qilib berardi. Baribir uni foydasi katta. G'irt bir iflos bola bo'lsa ham. Videoda ishlatadi gapni. Shu videoni ko'rgan, biror shu videoni Fantom ko'rsa, sizni iflosingiz chiqaradi. Kuchi yetmaydi. Uy, uy, kech tushyapti, kech tushdi. Albatta qo'rqmaymiz. Birinchi kun hujum qilmaydi. Birinchi kun hujum qilmaydi. Ko'pchilik youtuberlar, ingliz youtuberlar mana shu o'yinni nima bilan o'ynaydi? Ana admin panelni sotib olib o'ynaydi. Men unaqa emasman. Admin panelni sotib olishga pulim ham yo'q. Uka yaxshimisan? Nima uka, sen aylanib o'tishga majburman. Nayzam yo'q. Ha, mana shu yerda uy bor deydi. Ha, mana daraxtdagi uyni aytyapti. Yovuz qorzon ekan. Sandiq, please. Thank you. Salom ochamiz. Please. Good. Gapimni aytishga ulgurmadim. Mana nomi nima? Nomni aytmasgan. Omar. Gap tushunmadim. Уже bu yerni o'marib ketishibdi. Mazon. Yubi. Mana buni yeb olamiz. Ja hujum qilmayotganda ko'rdik. Qanaqasiga? Birinchi kun hujum qilmasligi kerak. Oy. Endi men otib tashlayman bo'rilarni. Yugurish rejimini yoqmayapman, bo'lmasa men staminam tez tugab qoladi. Yugurish rejimini yoqsam, ham yugurish rejimi nimada yaxshi, qochganda yaxshi, ana bacha kelib qolsa. Men xaritani chetkarini ochay ko'raman. Uyga daraxt teleport qiling. Tupurganskiy, bro. Oh no, tupurganskiy emas ekan. Men uyga borishim kerak. Uyga borish kerak, My tupurganskiy. phone iPhone 13 dedi kim? Kimdir xaritani kuchaytirdi. Tualetda sandiq qidiramiz. Ketdik. Uka, sen meni ko'rmading, men seni ko'rmadim, tushundingmi? Oh no. Uyat emasmi? Ye, sandiq qiz bola tarafda ekan. Siyib ketaydi. Bo'ldi. Uy treyler to'da ekan. Uka, sen meni ko'rmading, men seni ko'rmadim deya olmayman. Seni ko'rdim. Oy, rahmat uka, teruvchi rahmat. Afsus, mana shu qizlar tarafga kirish kerak. Falokat, xohlamayman. No. Temir. Xohlamasam majburman sandiq uchun. Men unaqa odam deb o'ylamanglar. Qiz bola. Umid qilamanki, videomni qiz bolalar ko'rib qolmaydi. Umid Qiz bolalar qilaman. ko'radi. Ko'rmagani yaxshi. Evelina ko'rmagani yaxshi. Ha, Evelina 10 yosh atiga, yana uni yaxshi ko'rgan qizi deb o'ylamanglar. Evelina atiga 10 yosh. Va tiqdim bitta o'qni. Voy, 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 voy. Otolmay qoldi. Obunachilar bu hamma narsani biladi. Men bu bilan bir yil bo'lib tanishganimga unga bir hafta bo'ldi hamma narsani biladi. O Lekin Evelina. mani necha yoshligimni Evelina boplaydigan qizda tepada turib mazza qilib otib turibdi. Ey, Kim o'lib qoldi? Bilmasam. Boya ikkita o'qni o'ldirgandim. Endi uchta o'qni o'ldiryapman. Evelina bachani qutqardi manimcha. Ih! Uyat emasmi? Ye, Evelina nima qilayotganini qarang, uyalmaysanmi? Chiroyli qizcha. Bu men necha yoshligimni bilmaysiz, lekin Evelina necha yoshligini bilasiz. Bu isnotmi yoki not ismi? Siz men bilan tennis bilaman-ku. Bir yilda tug'ilganmiz. Bir yilda Hali. biza Ender King bilan bir yilda bir joyda bir роддом da tug'ilganmiz. Просто xonalarimiz qo'shni bo'lgan. Yerdingiz lekin. O'lgan taraf bu. Men mana bu tarafga borishim kerak. Bezmiya. Qo'limda benzin bilan boryapman. Men buni umid qilamanki, chichib qo'yib aktivlashtirishmaydi. Buni aktivlashtirsa, hard mode aktivlashadi va sho'rimizga sho'rva to'kiladi, ortidan mant to'kiladi, ortidan lag'mon to'kiladi. Uni ortidan Ender Kingni anaqa narsasi to'kiladi, ana orqasidan chiqadigan kecha aytib o'ldi. Kecha aytaveradi, shuni aytaveradiki, aytaverganiga sher ham bopladi. Sher Ender King manga yomonlab o'tiribdi-da. Bu Ender King bechora-de. Bu yoq nima bo'lib qolgan? Tashlab oldim. To'xtada. Mana birinchi oyoq, buni ikkinchi oyoq. Onun Discordga qo'y, bir Palakat tashlab yuboraverma. O'lsam, блядь. Tashlab yuborma, ey, o'zini o'zi tashlab yuboryapti bu. Men tashlab yuborish niyatim yo'q, o'zini o'zi tashlab yuboryapti. Buni anavi keladi, bro. A, bular sajda qilyapti-da endi nimaga? Anav bug'uga sajda qilishyapti. Bu parvarlar. Yo'q, bu parvar emas, nima ular anav nima derdi? Shu bir din bor edi-ku. Anav. Nima dini edi? Короче, ularga Nima o'qiyim? qilishmang ularga. Can you please do scrap? Hozir Bro, nih. G'oyatda zo'r story. My vote please. Menga daraxt I kerak. am not using cheat I know. right now. Okay. Qaysidir bizning Anvarga qo'ng'iroq. Okay, deydi. Okay. Later. Nima degan u later? Bilmayman men ingliz tilini. O'tir. Keyinroq degan ekan. Keyinroq. Okey. Hozir video Mana bu nima keladi? Video olman, video otgan payti nima qilib bo'lmaydi. Manimcha, ertaga reyd keladi, 3-kun bo'ladi-ku. Soat yasamang, Yaxshiyam bitta band. Soat yasamandilarmi? Ulan bu orqamga kelib qolsin. Uy, pilaga kelyapti, kelyapti, qoch! Qoch. Ha, bo'ldi. Sal qolsa video, voy voy voy. Harakat, harakat, harakat. Nayzam turib, mana bunda urishib yuribman. Sal qolsa videoni to'xtatib qo'yardim. Mana shu video to'xtat degan sal buyoqroq olib qo'yib, olib qo'yib bo'lmas-ku o'rtaga. Sizlar video nima qiladigan ko'rinmaydi. Telefon o'ziniki bo'lgani uchun. Umid qilamanki, ovozim baland-past bo'lib qolmagan. Baland-past bo'lib qolgan bo'lsa, yomon bo'ladi, asab bo'ladi, shu. Вообще asab bo'ladi. 2 soat siqiladi neziki. Men qo'lim mikrofonni og'zini yopib qolishi mumkin-da. O't, yog'och и temir. Boya bitta temirni olmagan, manam qilyapti-da shu. Oson bo'larkan deb o'tirib. Man kerak bo'larmi, lekin men inventorda joy ham yo'q edi-da, u temirni olishga. Endi nima qilamiz? O, normal. Yo'q, yo'q. Нормальный bolta. 5 ta удар ni ketkazadi. Voy, Voy, uka, uka, uka. Okey, uka, tushundim sen. Tushundim, uka. Jonim ham kam qoldi, palakat. Baxtimga nayza bor. O, revolverni o'qi, rahmat. O'qi ham kam qolibdi. O, katta band. A, mana buni olsa bo'ladi. Bola qayerdan olib keladi mana bu narsani deyman. Mana shuni qo'porib olib kelishar ekanda. Tashlama. Nima shu bag faqat menda bo'ladi. O'zini o'zi tashlab yuboraveradi. Va tashlaydigani bosib tursa tashlash kerak-da u. Men bosib turgan odam yuragi yorili. Bosib turmagan yerimga tashlab yuboryapti-da shu. Shunisi asab qolyapti. Botlar hech kim ochmagan. Basharamga ochib qo'yibdi. Drak. Ol. Chiqarib bo'libdi. Ha. Ha. Mana bu ko'proq berar ekan. Bu 2 volt beradi. Ha, ustida ko'rsatilgan mana 2 volt. Narigisi 1 volt beradi. Demak, kerak yo'q. Kim soat yasagan bo'lsa ham baraka topsin. Katta yordam qildi. Ko'mirni ham bir oling zo'rg'a. Qani bolt. Bugun kelmaydimi anavi sassiq? Bugun keladi, как раз bugun keladi. Kilogramm yoqib qo'yaymi? Короче, uyga suramiz. Cheat ishlatmayman deyman-u. Baribir ishlataman-da. Ichib qo'yasiz. Hozir qotadi o'yin. Hozir qotadi. Men qotib qoldim. Hozir ozgina qotib turib ishlab ketadi. Qanday qotadi? Mana. Qanday qotadi? Jigarlarniki bir-birida qotadi-da endi. Endi qiyin jigarim deb bersa. Mana yonyapti cheat. Ozgina mana shu qotib yonadi. Yonish qiyin bo'ladi shunaqa. Qancha bermayman, naroq yo'q. Cheatda niyat toza, просто ko'proq vaqt yashab qolish uchun raid paytida nima ishlataman? Kilavra. Boshqa payti ishlatmayman. Ishlatsam ham u talpaga kirib qo'ygan paytim ishlataman. Nihoyatda. Nihoyatda Ender King qanaqa bolaligini bilmaysizlar. Cheatni nomi kimgadir qiziq bo'lsa, kommentariyada yozsanglar, keyingi videomda aytaman. Keyingi videom shu 2-3 yildan keyin bo'ladi, aniq. Kilavrani yoqib qo'ydim, qo'limda nayza. Keyingi video mani survival serverimda. Mana yoqimtoycha qiz mana shu, o'g'lim, och kilani qo'yib, mana. Чисто yoqimtoychada mana shu qiz. O, asteroid tushyapti. Asteroid tushyapti, o'yin qotdi palak. Asteroid tushyapti. Ya meteorit tushyapti, asteroid kattaroq. Qayerga tushdi? Meteorit, asteroid bo'lsa kattasi bo'ladi, bu meteorit, bu kichkinasi. Ha, mana meteor deb. Ha, mana shu bacha qo'liydi mana. Mani Evelinamni quvlab kelayotganmi deydi. Mana shu ko'ziga nima tutasiz? Ender Kingning og'zini ham Ender King og'zingizni oching. Og'zingizni oching, tishingizni tekshiramiz. Evelina o'lib qoldi. E, mana bachani surib ketyapsiz. E, bachani qoldiring. Bachani surib ketyapsiz, oy. Uyalmaysizmi, axir? Ibi. Ha, qani uka, tishingni och. Qarshga boryapman. Bitta bandejim bor. Bu yerlarda o'lib qolmagan bo'lsa-da, bo'lsa bo'lmasa o'zim ham o'lib qolaveraman. Ha, ikkalanglarni ham tiriltirmayman. Man faqat Ender King parvarman. Faqat Ender Kingni tiriltiraman. Qotyapti o'yinchi, kilogramm yoqqanga. Ha, kilogramm o'chirib qo'yali, u даже kerak yo'q. E, bandejingiz, mana bu sumkangiz nechta narsa ola oladi? Afsuski, atiga 5. Maniki 15. Maza. O, mana sandiq, mana. Qanaqangi sandiq bu? Oddiy Ha, sandiq. bro, kilogram bilan kerak bu. Alba birlyapti, o'lib qolibdi bu. Boplabdi-ku. Qalmoq chiqqan ekan bittasiga, manga bolta chiqdi. Mazza, man boltani qarang. Ey, chiqib qutqaring, o'ldi, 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 qutqaring. Ender King berib qo'ydik. Ender King chidang. Chidangiz, qachon bo'lasiz? Sizga ishonaman, bro. Voy, bu nechta alfa bo'rini yonida o'lgan bu? Uka, sen noto'g'ri joyda o'lib qolibsan-da endi. Unaqa emas-da endi. Insof bilan, iymon bilan bir. Yo'rim joyda o'ldik, bro. Bir yuvib keladi-da bu yerga. Uka, bu yerga bir yuvib keladi. Bir orqa yuvadilar, bir qiz bola ekansan. Bir tahorat qilib chiqda uyingga, ne? Bir tahorat qilib keladi-da bu yerga. Bro, kichvar lekin. Ender King ham avval yuvmasdi, hozir aqlli bola yuvadi. Nedir tilimni qichitmang, hay. Tupurganingizga, bro. Kerak bo'lsa hozir bitta alfa bo'rini o'ldiraman, nimasini olib, terisini olib, nimaga berib kelaman? Evelinaga. Man ota bachani qutqarishgan, demak bu yerda man sandiqni ochmaganman. To'g'rimi? Axir bu xaritani to'g'ri-ku. Siling, bro, moralni. Ey, asteroid qayerga tushibdi? Man qayerdan bilay? Meteoru, asteroid emas. Revolver chiqdi. Revolverni olib chichib qo'ydim revolverni. Aktivlashtirib yubordim bilmasdan revolverni. Revolverni aktivlashtirsangiz yo'qolib qoladi, lekin boshqa narsalar unaqa bo'lmaydi. O, sandiq temir ekan. Ruby sandiq bo'lsa yaxshi bo'ladi. Bugun raid ekan. Bugun raid ekan. Sразу uyga borishim kerak. Sandiqni ochamanda sразу uyga boraman. Benzin, rahmat. Uyning ichida menga kerak po'qam yo'q va sразу uyga. Teleport, teleport kamp. Bo'ldi. Men uydaman. Yo, qotma. Please. Video paytida uyaltirib qo'yma. Okey, raidga otganimni bilaman, rahmat, kerak edi. Keyin bachalar qayerda o'zi? Qotma, kilavr ishlamaydi. Nima buncha qorong'u, bilet? Tu bilet. So'kinmang. Bechoralar kelganini biladi, o'lib qoldi. Chunki siz Negroshda kilavr. Ha, bechoralar xayr. Kelganini biladi, bo'lyapti shekilli. Bechoralar mana shuni borib boya tiriltirdim-da. Nimaga kerak-da senga? Nimaga kerak? Shu senga kerakmidi-da? Qani u sassiq? Mana o'lib qolaman hozir. I am hungry. You are hungry deyapti. Mana o'lib qolaman. Hayot uyda-da. Bir ovqat Anu ichki, deyaptimi? Qotma, it. Pishik qotma. Lavaga tushsam laser anaqa. Laser anaqa emas ekan. Man nima aybim bor hozir bu yerda? Yo'q, yo'q, alfa bo'rlayonda o'lib qolgan o'zi hamda. Mazami? Da. Uyga biroz ovqat chaqiring, ha, shu mazali mazalilaridan. Hamma narsani chaqiring, bro, hamma narsani chaqiring. Man Yo'q. anavi sassiq narsalari ham ketib qolibdi. Ya, bro, bu safar unaqangi nima narsalarni chaqirmayapman. Morsel bilan nimani chaqiraman? Olovni ustiga. Uka. 54 ta narsa kerak. Man yeb to'ymaslar uchun maxsus. Yenglar, to'yib yenglar. Ko'proq bo'ri o'ldiringlar lekin. Ko'proq bo'ri o'ldiringlar. Olmadan yenglar. O, bugun Meva. bugun Trader Today ekan. Как раз xaltamni yengillaveraman. Ikkinchisiga nima olsam ekan? Nayzam bor, miltig'im bor. Qalmoq shart emas. Ana to'xtang. Ana mol o'raman. Man как раз. Endi уже alfa bo'riniki. Men bacham qutqarib kelayda. Bacha, qayerdasan? E, bunda savdolashsa bo'lmaydi. Bo'lmaydi bunda. Yangi narsalar qo'shilib boradi har nima qilgan sayin. Bunda savdolash qanday savdolashadi? Oldiga narsa tashlaysiz. Birinchi so'ragan narsasi, ikkinchi so'ragan narsasi. Hozir bir jinni qiliq qilgim kelyapti. U qilig'imda mana shu мир dagi hamma sandiqni bittada ochib chiqadi. Mana shu мир da nechta sandiq bo'lsa, Voy, hammasini man ochib Nether chiqadi. Bilgiga. Bu o'zi Degan uni buni chetida balosiga biz qolamiz. Mana nima? Raw obsidian ore. Pishmagan obsidian Olib rudasi kelavering. deydi. Nima olaveraychi? Kerak bo'lib qolar. Qayerda ko'rasizlar bolta bilan nima chopganini. Endi ko'rasizlar. Mana bu yerda ham bitta bacham qutqarishgan va men buni sandiqni o'zi olganman. Ana yoqda oltin sandiqli bacha ekan. Yugurtirsammikan deyman, lekin yugurtirmasammikan deyman. Aniq hozir ko'k bo'ri bilan urushdi. Keyingisi alfa bo'ri bo'ladi. Yo'q, oxirgisi ayiq bo'ladi. Kelaverasiz, yoqib boring. Bro, ayiqlarning talbasini orasida o'yin qolsa bilasiz nima bo'ladi? Tararara ra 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 ra. Evro qilish time qilib olasiz. Avalav lav. O, Ishda o'lib qolgan bo'lsam Patrik Estalon Estalis Dugriga. Ikkita oltin sandiq. Kelishimdan hujum etadi. Qizil bolta ber uka, qizil bolta, qochma. Nima qo'rqding? Kelishimdan hujum qiladi. Kattasidan chiqdi-ku, ha? Kattasi. Nima bu? Burgut chiqibdi. Oh no. Men No. No. The owl has woken up deyapti. Mani omadimga boru indirki o'pib ketgan mani omadimni. 2 marta katta idish chiqdi. Man o'laman deyapsan, o'lib qoldim billa. Ender King, no. No, bro. Qish bo'yovida o'ldim o'zi ham. Qish bo'yovida o'ldim. Kichvoringga Ana tulkimi nimadir? Mana ichasizlar. Tulkimi nimadir o'ldirdi. Ha, nima? Ayb menda emas. Mana bu tulkilar o'ldirdi. Kilavroz yoqib kelavering. Bu qanday pishiradi buni? Серьезно, bu qanday pishiradi? Uy. Ekran Burgut, yugur. Yugur. Elena yugur, Elena. Elevator o'lib bili. qoldi. Elevator. O'lib qol. Ha, Sassiq elevator o'lib qoldi. Elevator bo'lmay o'lsan. Tupurganiski elevator sanga. Yotishini qarang buni. Sassiqda, sassiq. Uyatsiz normal yot. Avaya. Nima tiltirib qo'yapti? Bopladim-ku. Ha. Biroq sassiq qoldi, ikki buklab qoldim-ku. Anu sassiq qani? Uyga olib boray bu sassiqni. Ikkita nima kerak deydi? Ikkita bunny pot. Bunny potdan ikkita kerak, ikkita. Ikkita bunny pot. Please, quyonchalar ikkitani. Rahmat uka, sen kerak emassan. Qotma. Qotma, no! No, o'laman, qotma. A, уже ana o'lib bo'lgan ekan. Ya bitta iltimos. Iltimos o'zimni quyonchalarim. Quyonchalarim yana bir donasiga. Hozir uyga borib ovqat yeb kerak. O, rahmat. Rahmat. Enderga berib qo'ydik. Ha, katta ovqatlarni Enderkinga qoldiramiz. Bizlar maydalarni yeb yuraveramiz. Kattalari Enderking to'yib-to'yib yeyish kerak. Ha, uyga surdik. Ana Anu qiz, sassiqni ham davolash kerak. Ana alfa bo'rimi? Yo'q. Hozir mana bu yerga kirib, Nihoyatda o'lib qoladigan sassiqlar ham bor mana oramizda. bu muzlash nimasi sekinroq tugaydi. Agar mana bu yerdan narsa olsak, manimcha olib ko'rmaganman lekin. Ha, Uchinchisini ham nima qildingizmi? va Qutqardingizmi? qanday qilib? Ha, mana. Olovni ustiga tashlayman Oy. buni. Qani, qanaqa turdi? Oy, man quloqchinim bor endi. Bu to'ppi ekan. To'ppiga bitta bunny foot bilan Arctic Fox Pelt kerak ekan. Ya'ni mana bu yerni sovuq joyida qatidadir nima bo'ladi? Fox, ya'ni tulki bo'ladi. O'shaniki kerak. Ana, sekin ketyapti, ko'rdinglarmi? Sekin ketyapti. Ana, брат, ana. Ana shu брат kerak edi bizlarga. Yangi video survival serverda bo'lsa kerak. Umid qilaman. Umid qilmaganingiz ham yaxshi. Sabab bo'lmasligi ham mumkin. Mana shu narsa kerak. O Enderkingga yokida Enderkingga mana shart emas. Mana shu yo'lga kelmaydi. Lekin Enderking ham Nihoyatda zarur. Voy, bo'ri bor ekan bu yerda. Mana bu narsa nima? Plant seed. Man nima qilib qo'yay? Ish qilib nima qilsangiz ham pishib qo'ymasangiz bo'ldi. Yo, undan ham katta qilib qo'ydim-da, bro. Nima bu? Молодец, balacha. Uyga borib olaylik. Ha, bitta bunny foot kerak, ya'ni quyon oyoqi. Sog' o'lib qoldi. Menda o'yin qotib qolgan, uyga teleport bo'lgandim, o'yin qotib qoldi. Ha, bo'ldi, сейчас. Evinila o'lib qoldi. Evelina. No, Evelina. San uchun bandage chaqirib san. Man o'lganda bunchalik nima qilmaganda. Ya, biroq har holda qiz bola u. O'yindan chiqib ketdimi? No, men Qaydan biladi? qutqaraman-ku axir. Qutqarmoqchi edim, o'yindan chiqib ketib qoldi. Endi u darajada bezmiya bo'lishni o'ylab turing. 17 ta nima chaqirdim? Tiriltiradigan chaqirdim. Bandit. Bu kim? Bu o'lib qolaver ekanda bu sassiq. Tiriltirmang, keragi yo'q. Ha, o'yinda ekan Evelina. Ye, Evelina, men seni qutqarishga boryapman. Sen uchun bandejdan to'ldirib chaqirdim. Qotma uka. Uka, unaqa xotircha qilma uka. Yana shu video qo'yishimdan men bilan Nether Kingni kanali biriktirib qo'yinglar, mani kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Biriktirib qo'yishni men unchalik ham bilmayman, to'g'risi. To'xta. Rozi emasmiz, videoga ko'rib turib like bilan obuna bo'linglar. Ha, unaqangilar boru, bu dunyo to'lib yotibdi. Yana bitta chaqirildi. Ko'pchilik videoga like bosmasdan, obuna bo'lmasdan ko'radi. Anchalar isnodnikini bilishmaydi. Bu odamlar qay darajada kayfiyatini bir tiyin qilishini tushunsalar ham baribir layk bosib obuna bo'lishmaydi. Bilib turib obuna bosib, layk bosib поддержка qilishmaydi. Tiriltiring. Obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar, videolarimizni ko'rmasang. Ender King berib qo'ydik. Qanday va Evelina AFK ekan. Buni uyga olib borib keyin tiriltirish kerak. Bo'pti. Evelina, man seni qarovullab turaman. Devoriymi? Tur yo'qli. Man nima 15 talik ekan? Qayerdan kelib qoldi 15? Vay! Asab. Bitta maqani. Temirlarni yig'ib ol, ovqatni uyga telefondan qo'yib boraveraman. Mana shu lootni olayda, shu Evelina hozir AFK ekan. O'lib qolsa nima qilaman? Uyga borib qo'yaman. Bu videoni agar nima ko'rib qolsa boru. Oy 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 yo'q. Ha, asab. Yo'q. Faqat mani telefonim shunaqa bezmiyami? Mana sandiqni ochaylik, keyin to'g'ri uyga. Evelinani yoniga teleport qilib olib bo'lmayman, shu sababli nima ham qilib derdik. O'lib qolishi aniq. Almaz va bandej, rahmat. Ha, Evelina o'zi AFKlikdan chiqibdi. Ha, lavaga kelmagan yaxshi. Qotma. Evelina yo'lda o'lib qolsa yana qarovlab ketaman demoqchi edim, nima sharqilladi. Evelina meni kutib tur. O'lib ketsam kerak ha. O'laman o'xshaydi ha. O'laman. Yo'q, ulgurdim, o'lmayman. Ha. Yo'q, o'laman. O'laman. O'laman, ye. Ovqat esdan chiqib ketibdi barakat. Uyga kelibmanda uyga kelganman, ovqat esdan chiqqan. Uyga kelish esdan chiqmagan. Chichib oldim-ku. Ha, mayli, shu yerda tursa ham bo'laveradi. Endi mana bosilmayaptimi? Ha, mayli. Endi tong otgan paytda maqsadim yo'q. Shu paytda ham yomg'ir yog'adi. Endi tong otgan paytda man qayerga borishim kerak? Qayerga boraman? Loot qilishga qulay joy kerak. Yo'q, loot qilishga qulay joy emas, asosiysi. Mana bu meni alfa bo'rini terishini so'rayapti. Nima, menda alfa bo'rini terishi yo'q. Asosiysi men hozir qishloq biyomga kira olish uchun qishloq biyomda ham normal loot bo'ladi. Menga nima kerak? Bunny paw foot degan narsa kerak. Ya'ni quyon oyog'i. Bugun reydam kelar ekan. Mazami? Ham yomg'ir, ham reyd. 27-kundamiz. O'zim 308 kun yashaganman Evelina bilan. Afrika bo'lib o'tirganmiz 2-kunga kelganda. Voqea hech bo'lmaganda 100 kun yashab berish kerak bu videoda. Voy. Nima bo'ladi? O'rgimchak ekan. Mana tagida lava bo'lgan, manimcha qotib qolgan просто. Ha, o'zi ba'zida uzoqqa ketmagan yaxshi edi. Mana bu tirikmi? Ha, yo'q, o'lgan ekan. Bu просто alfa wolf nimasi bu? Просто terisi. Manimcha qaysidir nima uni terisini ajratib ola oladi. Qaysidir talant. O'z qaysi talant ekanini bilmayman. Ochil sim. Voy, basharamay chaqmoq urdi. O'lib qolaman hozir shunda chaqmoq uraversa. Manimcha u qo'limdan nayza chaqmoq tortyapti. Ustimda hech qanday chaqmoq yo'q. Men ustingizda hozir ustimga chaqmoq uradi. Mana shunday bulut chiqib turadi-da, ustingizga chaqmoq uradi. Ana. Nima ham derdik? Bitta o'q ziyo ketdi. Nima ham derdik? Menga ham endi strong axe kerak. Yokida kattaroq lutli sumkami? O, rahmat. Evelinaga ham bittani olsam lekin yomon bo'lmasdi. Burası boshqa alfa bo'ri yo'q ekan. Turgan. Ha. Ana yerda ham bitta alfa bo'ri bor ekan. O'sha alfa bo'rini ham bitta o'ldirib yuboraman. Hech bo'lmagan 99 kun yoki 100 kun qilish kerak. 99 kun o'zi. O'yin nomi 99 Night in the Forest. 99 kun mana shu qorong'ida nima qiladigan o'yin. Buni sразу retail bilan otib qo'ya qolaman. Bittalar o'ldirmaydi-yu, lekin normal jonni olib beradi. Va kelguncha Kilavroni o'ldiradi. Qotyapti. Ketishda qotaversa, nima deydi? Nima deyapti? Chota, lekin o'yin qotyapti. Juda yomon qotyapti o'yin. Ana bola ham nima dedi? Menga yoki boshqa odamga, "Hey hacker, please confire, wait. Confire complete, please" deyapti. Afsuski, yes deyolmayman. Voy palakat. Bandizlarni tursin qaranglar. Wow, inventor sochadan ketgan bor-u. Bandizlarni. Ana qizni qaranglar, bandizlarni to'plab yuribdi. Xuddi bir tashlab ketadigandek to'plashga o'ylayman buni. Voy to'xta, maniki bu. Voy! Voy ukam maniki edi lekin u. Voy mani. Voy, teshib chiqsin rozi emasman. Teshib chiqsin, короче. Teshib chiqsin rozi emasman, короче. Teshib chiqmasa rozi emasman. Alfa bo'rini terisini olsa o'zi bo'lmaydi. Bir omadim kelib tushib qoldi. Am tulkisini ham terisini olsa oson emas. Voy, olib ketib qoldi. Okey. Men shuni tugatib chiqib ketaman. Shunaqa bo'ladi-da shu. Boshqa odam kirsa menga shunga yoqmaydi-da, sheriklaringiz bo'lsa unaqa qilmaydi. Sheriklaringiz shunaqa qilmaydi, shu boshqa odam bo'lsa, voy yomon qo'yapti-ku. Qotib qoldi o'yin. 1.20 qilib keyin bossam bo'lar ekan. Wolf hungry deydi. Men qotib qo'yganman man, tebralamayapman. Yurishda bosolmadim, lekin yurmayapti. Ha, mayli, videoni shu yergacha ko'rganlar uchun rahmat. Videoni shu yerda tugataman. Вообще, hey hacker, please confirm complete please deyapti. Lekin men hozir o'laman, jonim ketyapti meni. Ha. Please food. Hakkerlar ham ovqat yeyish kerak. God mode o'lchaqmanda. Hakkerlar ham ovqat yemasa o'lib qoladi. Hacker degani ovqat yemasa yurolmaydi degani emas. Man bo'lib qo'yay, qarang endi. Mazza. Mana. Kimdir ana yoqda o'lib qolgan. Kim o'lib qolgan u yoqda? Ketdim mana bacha olsa. To'xta. Medit kit player 14 ta chaqirildi. Nimadir jonim ketyapti. Ha, ana ultra fast emas, mana shu fast bo'lib qolgan. Mana slow bo'lib qolgan. Shunga. Ha, kim o'lib qolgan? Manimcha Evelina o'lib qolgan. O'lgan tiriltiraman va bandajni berib, o'zim videoda men chiqa deyman va kechga boshqa video olaman. Qizirog'ida boshqa akkaunt ochaman, bu akkauntda emas. Agar kim menga друзья tashlamoqchi bo'lsa, друзья m o'sha YouTube'dagi nikim, просто oxiriga 10 14 qo'shib qo'yasizlar. Shu mani nikim. Kim o'lib qolgan bo'lsa ham sovib yomon qolibdi. Buni chiqarib tiriltirmasam, o'zim o'lib qolaman hozir. Asanimi? Tiriltiradi deb o'yladingmi? Tiriltiradi deb o'ylading, ha? Buni Elvinaga beraman. Sen o'liging shu yerda qolib o'l, tushundingmi? Yo'qol. Buni Elvinaga beraman. Ishlatib yuraydi. Saniding shu mana alfa bo'rim testni olib ketgan. Tiriltirmayman. Tiriltirmayman. O'sha edi shu. Men alfa bo'rim testini o'sha olib ketdi. I am hungry. O'lsam ham roziman-u. Hech bo'lmasa xayrlashib olay. Ha, mayli. Elvina ham o'lib qoldi. Amma man chiqaman, man tiriltirish shart emas. Man tiriltirmay uka, man chiqdim. Nima avvallar videoni tugacha ko'rganlar uchun rahmat. Umid qilamanki video zerikarli bo'lib qolmadi. Shu video olish uchun sal nima deydi, sal lekin zerikarli video oldimi deymanda shu. Umid qilamanki zerikarli bo'lib qolmadi. Keyingi safar boshqa o'yin o'ynayman. 99 Nights in the Forest emas, telefonim uncha ko'tarmaydi bu o'yinni. Endi tushunasizlar, Rim 9A'ni urg'aymoq shunaqa bo'lmasa ham baribir Rim 9A'ni qotmayman degani ham baribir oxiri mana shunaqa qotadi. Oxiri qotadigan vaqt chiqadi. Shu sababli endi tushunasizlar. Nima videoni ko'rganlar uchun rahmat. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar. Kechga Xudo xohlasa yana bitta video chiqadi.